Assalomu alaykum Chorva House obunachilari, chorva ishqibozlari, YouTube kuzatuvchilari. Simental g'onajinlarimiz sotiladi. Bugun hafta kuniga juma, hammani kirib kelgan juma ayyomi bilan o'qigan namozlaring qabul bo'lsin. Xo'p, o'rtoqlar, bun ichida mana shu buqa bilan o'sha katta g'onajinimiz sotilmaydi, mana shu. Mana shu bilan mana shu buqamiz sotilmaydi. Qolgan 10 donasi sotiladi o'rtoqlar. Şu karopkaları, xaltaları. Hepsi joy-joyida. Süt yönelişindeki qonajlarımız. Yaşı gibi tolgen orada olur. Mavat renklerini, yelinlerini. Süt gibi toyup koyan variantlar orada olur. Kaçışke katteler bana, bana katteler kaçtı bana. Qolganlar endi qochadi xudo xolasi. Mana. Molni orqa oldi-yu, mana krobkalari. Ko'ringlar xaltalarini. Novot ranglari sut yo'nalishida ko'proq sotiladi. Chorva House'ga obuna bo'lib qo'yinglar, obuna bo'lmaganlar. Xo'p, 10 tasi bir joyda sotiladi. Donaga bo'lsa tepasida kelishamiz. Mana shu bittasi 10 oylik. Mana 10 oylik mana shu. Hammasini bir joyda olganga optimiga aralashiga bo'lishini aytaman. Yana ozgina xayriga o'tib beramiz. 13 milyondan quyuq suyuğu bir joyda aralashiga. Juvoyiga tortsanglar ham juvoyiga ancha-muncha keladi. Juvoyiga quyuq suyuğiga 300 kilodan oshadi. Mollar tortilgan. 10 kun oldin tortilgan. Mana badanlari ko'rib turibsizlar o'rtoqlar. Yedi ishtisi hammasi joy-joyida, to'rtta oyog'i-yu, yedishtisi butun hamma joyi. Kelib tekshirib ko'rib olasizlar. O'rtoqlar, mana shular qochishga xudo xolasi kelib turibdi. Yoshiga to'lgan bular. Brikoyda qochadi. Brikoyda. Novot ranglar ham qochadi xudo xolasi yaqinda. Bir oy, bir yarim oyda. Bu mana shu qochdi mana. Kattamiz qochdi. Xaltalari mana. Ko'rtursizlar o'zingizni. Baho beraverasizlar. Aralashiga bir joyda 130 million ozgina kami bor. 300 kilodan oshiq jivoyiga. 300 kilodan oshiq tortilgan mollar. Bexijolat. Mana 450 kilo keladi. Mana 280 kilo keladi. Mana 350 kilo keladi, 330 kilo keladigani bor. O'rtoqlar, endi mollarni kesinglar ko'rib og'rasizlar. Ana shu bitta katta chiporimiz sotilmaydi mana shu. Mana buqamiz sotilmaydi. Mana buqamiz. O'zimiz zotga boqayapmiz. Xudo xolasa. Kimdan kim qiziqsa aloqaga chiqursin. Manzil Jizzax shahar. Jizzaxni o'zida, Jizzax shahri o'zida. O'rtoqlar. Ha, süt yo'nalishida mana ko'ringlar. Naqa yolg'on aldan quldan yo'q. Kelib, ko'rib, tanlab olasizlar. 4 ta 5 ta olaman, yo 2 ta 3 ta olaman deganlarga narxi har xilcha. Narxini tanlashga qarab kelishaveramiz. O'rtoqlar. Jonivorlar mana kiyikka o'xshaydi. Kimda kim qiziqsa aloqaga chiqaversin o'rtoqlar. Hammaga yaxshi kayfiyat. Telefonlarni opisanada qoldiramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. 99 419 5048.